Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Yangioboddan kelgan tog'amiz velosiped olishdi. Safarga chiqmoqchi ekan. Tog'a qayerga chiqmoqchi edi velosipedda? Xorazmga. Bir tog'amiz Pokistongacha xuddi shunaqa velosiped qilib berganman. Pokistongacha borib kelgan velosipedda. Bir yil hali bo'lib bo'lmadi. Yana u tog'aga qiziqib, mana bu tog'a ham oshnalari velosiped olishdi. Xudo xolasa Xorazmga bormoqchi ekan. Ikkita oshna og'ayni, ikkita bir xil velosipedda. Mana velosipedni ko'rishlar mumkin. Gorniy velosiped, 24 ta skorost, alyumin rama, oldida generatorlari bor, faralari, vilkamaizator, damskiy variantidan. Holati idealniy holatda, alyumin rama, alyumin bo'ladi. Piramida diskalar 2 qavat. Hamma mashq holati 100% hozir radnoy holatda. Umuman Xitoy detal qo'shilmagan, 100% radnoy. Tog'a safarga chiqsangiz eson-omon borib keling, Allohning panohida bo'ling. Kimga shunaqa sifatli yaxshi velosipedlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Uzoq safarga chiqmoqchi bo'lganlar ham bemalol murojaat qilinglar. Chiroyli velosiped tayyorlab beramiz. Bemalol yo'lda qiynalmasdan borib kelasizlar. Umraga chiqmoqchilar, boshqalar, umraga chiqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilinglar. Xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Sababi duo uchun, haligi nima uchun emas. Duo qilib qo'ysalar ham bo'ldi, kelishtirib beraman. Umraga chiqadiganlar. Bemalol murojaat qilinglar. Xudo xolasa sizlarga ham chiroyli qilib beramiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosish esdan chiqmasin. Fikrlaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Xudo xolasa O'zbekiston bo'yicha dasturga xizmatimiz bor. Chiroyli xizmatlarni qilib beramiz.